Tashkilotga qabul qilinayotganingda senga aytgan gaplarim esingdami? Ha, eslayman. Hamma narsaning oxirini o'ylagan qahramon bo'lolmaydi. Xuddi shunday. Yo'llar uzoq, mani kutmagin sen menda arzonim. Azobdan ezardi bu sevgi azobi. Shu kungacha bo'lib kelganding-ku zolim. Sen izlama mani, yo'llar uzoq, mani kutmagin sen menda arzonim. Azobdan ezardi bu sevgi azobi. Shu kungacha bo'lib kelganding-ku zolim. Sen izlama mani, yo'llar uzoq. Hayotda ko'p narsani ko'rganim, bu bor narsa. Ko'pi понт uchun hayotda, ko'pi bemaqsad. Ammo yurardim chetda asabimni buzmasdan. Yaxshi bo'ladi hammasi deb umidim uzmasdim. Tangani bor ikki tomoni, inobatga olsan, havas qilgan oilani san bilmagan kami bor. Kambag'al odam odamlardan qarzi bor. Sevishganlarda sevgi yo'q, faqat va'dasi bor. Tomirda qon oqadi, demak hali o'lmaganman. Onam duosi sababli egilganda sinmaganman. Ajratadi miya qorani birdaniga. Ishonganim bor, lekin ishonmayman odamiga. Noto'g'ri yo'lda yurmaganman shu paytgacha. U yo'ldan chollarda soxtalar yiqilgunimgacha. Tahlil qildim o'tgan kunlarimni man tunni kecha. Yashirmasdan yozdim endi haqiqat mani kechir. Noto'g'ri yo'lda yurmaganman shu paytgacha. U yo'ldan chollarda soxtalar yiqilgunimgacha. Tahlil qildim o'tgan kunlarimni man tunni kecha. Yashirmasdan yozdim endi haqiqat mani kechir. Shu kungacha bo'lib kelganding zolim. Sen izlama mani, yo'llar uzoq. Yo'llar uzoq, mani kutmagin sen menda arzonim. Azobdan ezardi bu sevgi azobi. Shu kungacha bo'lib kelganding-ku zolim. Sen izlama mani, yo'llar uzoq, mani kutmagin sen menda arzonim. Azobdan ezardi bu sevgi azobi. Shu kungacha bo'lib kelganding-ku zolim. Sen izlama mani, yo'llar uzoq.